Payt endi nima qilyapsiz? Man o'zimni uyimga boraman degan paytimda banka yopmoqchimisiz, oyijon? Voy qizim, холодильник da mevalar yomon bo'lib qolayotgan ekan. Qishda yeysizlar deb murabbo qilib qo'ymoqchi edim. Hozir shu zarilmidi? Man ketaman degan paytimda o'g'lingiz kelganda keyin mazam bo'lmayapti, boshim og'riyapti, charchab ketdim deysiz banka yopib. Hozir shart emas edi shu. Burungi zamonda yopishardi bankani, oyijon, hozir yopilmaydi, hech kim yopmayapti. Uf, man ketdim. Ha, qizim, yaxshi keldingmi? Ha, rahmat, oyi. Bolam qorning ham ochib ketgandir. Keyin sho'rva, somsalar qilib qo'ygan. Hozir suzib kelaman, bolam. Voy, senga. o'tiring, oyi, o'zim qilaman, o'tirib turing, o'zim suzib olaman. Voy, bu oyi, banka yopdingizmi? Nima man qilaman? Keyin qildi. Kecha olma olib kelgan edim. Ertalab vaqtli turib olmadan ikki xil varenye qilib qo'yibdi. Baraka topsin. Voy, og'ir oyoqsiz, qilmang dedim man, qancha gapirdim. Bugun dam oling deb onalarnikiga jo'natib yubordim. Qara, chaqqonligini kelindan buyurgandek manga, ey, baraka topsin, ey. Hamma kelinlar qaynonasini duosini olayotgan paytda man qaynonamni dillarini og'ritib chiqdim. Oyi, bitta joyga borishim kerak edi, bu yoqqa shoshilib kelyapmanda. Keyin borlarda o'tirib yotib ketarman, xo'p, oyi? Mayli, oyi, yaxshi o'tiring. Bolam. Chiqmang kuzatgan, shoshilyapman. Tinchlik bo'lsin. Bu yoqdan kelib, bu yoqdan ketdi. Voy qizim, buncha tez qaytdingiz? Oyijon, murabbolarni yopib bo'ldingizmi? Ha, voy, yopib qo'ydim. Unda mevalar olib kelamizda, birga yana kompot qilamiz, xo'p? Xo'p, mayli, yuring, qizim.